Masofadan turib onlayn заказ lar ham olamiz. Darvozachi bilan hamma ishinglar sifatli, tezkor, ishonchli bitadi, aloqaga chiqaverasiz. Akalar, Toshkentga заказ o'lchash uchun yo'lga chiqqanmiz. Farg'onada ham заказ larimiz bor. Hozir заказ ga kelib qoldik, xudo xohlasa. Hech qancha yo'l qolmadi. Hozir chetroqqa to'xtashga majbur bo'ldim. 1 kilometr yo'l qoldi. Biz onlayn ham заказ lar olib turamiz. Qashqadaryo mana 27 числа, keyingi oy 28 ga o'rnatamiz, xudo xohlasa. Hozir калитка ni aytib e'tibor degan bo'ldi, yozib olaman. Лист lari и 10 ga 10 profillari, 2 ga 1 Sergeliniki, hammasi ma'lumotlar yozildi. Договор imiz 19 million bo'ldi. Avansi Click orqali tashlab berishadigan bo'ldi. Biz fizически yetkaza olmaymiz, sababi 12 ta viloyatga ishlaymiz, bilasizlar. Заказ larni imkon qadar borib o'lchayman, ko'plarga borib обзор lar qilib, videolar qilib o'rnatamiz и bunaqa yo'l yo'lakay ishlarni bitiramiz. И masofadan turib onlayn заказ lar ham olamiz. Bu kishi o'zlari safarda ekanlar, adreslari Qashqadaryoda ekan, Kosonda. Hozir hamma ma'lumotlarni daftarga yozyapman. Shu yozilgan ma'lumotni o'zlariga rasm olib tashlab qo'yamiz, hujjat bo'lib qoladi, xudo xohlasa. Bu aka bizga taroqli fason, shu Bardanko'lga, Toshkentga o'rnatgan darvozamiz videosini ko'rib заказ qilganlar. Hozir калитка si so'roq bo'lib turibdi hozircha, uni aytsalar, o'ngda yoki chapda yozamiz. Hamma ma'lumotlar yozilgan. 6 ga 4 profillar Sergeliniki, ichki tomon 1.5 profillar, ular ham Sergeliniki bo'ladi. Bizda faqat Sergeli profil, qalin стена. 10 ga 10 ramkalari Sergeli, 2 ga 1 bo'ladi. Rangi мокрый плюс qora rang, матовый holatda bo'ladi. Mana shu ma'lumot bo'yicha qabul qilib olsa bo'ladi. Hozir pastiga yana qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, yozish uchun joy qo'yganman. Shu числа da olinyapti заказ, shu числа da o'rnatiladi, xudo xohlasa. Bizda haligi ba'zi ustalarga o'xshab odamlarni norizo qilib, заклад olgandan keyin ish cho'zib yuborish, unaqa holat bo'lmaydi. Hammasini joy joyiga qo'yib, xudo xohlasa, ideal ish berayotganmiz. Hammani ishonchini oqlashni xohlaymiz. Duo qilib, rozi bo'lib pul bersa, bizda ham baraka qiladi shu topgan pulimiz. Darvozachi bilan hamma ishinglar sifatli, tezkor, ishonchli bitadi, aloqaga chiqaverasizlar. Ishinglarni ideal qilib bitirib beramiz. Sizlarga yoqsa, keyin pul olamiz.